Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz hamyurtlar, biz hozir Jizzaxdamiz. Sharof Rashidov tumanida bir xonadonga kelganmiz. Xonadon emas bu, bitta joy. Xullas bir xonali joy. Ikkita yetim farzandimiz yolg'iz ona bilan jon saqlashmoqda. Bu qanaqangidir ba'zi, adashmasam shu chiqindili saqlanadigan joyi ba'zani bitta kichkina xonasini berib qo'yishgan bu oilaga. Juda ham sabrli, matonatli, ibrat qilib ko'rsatishga arzigulik va haqiqatan bizni o'sha ataganlarimizni berishga munosib bo'lgan oila. Mana ko'ryapsizlar, chiqindilar. Bu yerda yashash o'zi xavfli, qaranglar. Shpritslar, ishlatilib bo'lgan shpritslar. Shu yerlarda mana yashashadi oilamiz. Kim bor? Assalomu alaykum. Oila shunaqa joylarda ham yashasa bo'lar ekanda. Qanaqa yashasa bo'ladi bunaqa joylarda, qizim? Yashayapmiz. Nima kerak uning uchun? Mana shunaqa chidab yashashlik uchun, sizga o'xshab xursand bo'lib, isyon qilmasdan yashashlik uchun nima qilish kerak? Qanaqa bo'lish kerak? Qanchalik darajada yurak kerak bu uchun, ona qizim? Bir sabr qilish kerak. Ajoyib, ajoyib. Yuraylik, ichkariga kiramiz. Ana shunaqa joyda ham yashasa bo'lar ekan. Hadeb hamma narsadan nolib yurmang. Aziz yurtdoshim, mana shunaqa xonadonda ham baxtli yashasa bo'ladi. Chunki baxt narsalarda emas, uy-joyda emas, kiyim-kechaklarda emas, to'kin sochin osh-ovqatda emas. Baxt bu bizni borligimiz, qalbimizdagi iymonimiz. Baxt bu holat bu azizlar. Baxt bu holat. Ana shu holatni bularda ko'rdingda, shukronalik holati, rozilik holati, qanoat holati. Bularda ko'rdik. Sharof Rashidov tumanidamiz biz, Jizzax viloyatida. Ajr Sedana loyihasi doirasida kelganmiz. Qizingiz mana kuzatar ekanlar bizani. Bizni ishlarimizni ko'rar ekanlar. Ko'zlaridan yoshlar otilib chiqdi. Bu o'sha qalblarni naqadar pokligidan, sofligidan-da. Chunki pokiza qalbdan ko'z yosh chiqadi. 2 yil bo'lgan turmush o'rtog'ingiz o'tganlarga? 5 yil bo'lyapti. Bu yerda qanchadan beri yashayapsizlar? Bu yerda 4 yildan beri yashaymiz. Uyli bo'lmagan-a? Uyimiz bor, qaynsinglim uyimizni sotib yubordi-da bizga. Sizlar Bolalarni nima qilib boqasiz? Qanaqa qilib katta qilyapsiz? shu haqiqiy zavodda ishlayman. Kim bo'lib? Farosh bo'padi. Necha pul oila olasiz? 2 million olaman. Har kuni borasizmi ishga? Kuni boraman. Nechidan nechigacha? 9 dan 6 gacha. Ertalab 9 dan 6 gacha. Yakshanba dam olasiz. O'zingizni nafsingizdan, o'zingizni xarajatlaringizdan kelib chiqib bitta tasavvur qiling bularni. 2 million oylik bilan yashasa bo'ladimi? Ayting, uy yo'q, mana qarang. Mana bitta shu xona, qanaqangidir ombor xonani bitta xonasida, to'g'rimi? Avval eski choyxona bo'lgan, shunaqa. Sizlarni matonatingizni, sabringizni, bu jasoratingizni odamlarga ibrat qilib qalbiga yetkazsin Alloh taolo. Chunki hammamiz noshukur bo'lib ketganmiz. Hammamiz sharoit talab qilamiz. O'zimizga komfort izlaymiz. Yana deymiz, hech ham to'ya qolmaymiz. Mana bunaqa xonadonlarga kelsangiz, xatolaringizni ko'rasiz. Alloh bizlarning holatlarimizni isloh qilsin. Alloh taolo Hashr surasining 18-oyatida qarang azizlar, aynan shu haqda aytadi-da. Ey iymon keltirganlar, Allohdan qo'rqingiz va har bir jon egasi ertangi kun qiyomat uchun nimani, qanday amalni taqdim etganiga qarasin. Allohdan qo'rqingiz. Albatta Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Har qanday odamni qo'rqitadigan, har qanday odamni sergak tortishga undaydigan, majbur qiladigan